Salyut, akalar, yaxshimisizlar, sog'lar yaxshimi? Man hozir ukam bilan biz o'ynayapmiz. Ye. Ha, ukam, salomlash. Assalomu alaykum do'stlar, yaxshimisizlar? Salomatmi? Ana biz akam bilan yana yolyapmiz. Ya'ni bu o'yinda oti nima aka o'zing? U chiqqandan keyin o'zlaring ko'rib olasizlar. Hozir men o'yinning nomini ko'rmayapman. U kommentga yozaman. Ha, hozir o'yinni boshladik, ketdik. O'yinni boshladik. Ketdik. Voy akajon. Akajon, yonimda odam. Yonimda odam. Odam o'ldi. O'ldirdim. Akajon. Voy, aqadan tutib. Ha. Voy akajon, qarang. Akajon. Voy akajon, o'ldirib qo'ydi. Bitta odam o'ldirdik. Voy Ikkinchisi. akajon, o'ldirib qo'yishyapti. Akalar, ikkita odamni aqama ketib o'ldirdik. Tepaga chiqamiz, aqadan keldi odam. Bu o'yinni bir ikki marta o'ynab ko'rdik. Yo, o'zim ukam ekan, o'zim ukam otib edim. Uzr Mani so'rayman. otib qo'ydingizmi? San ekansan. Sizni. Ha, bilmay Endi qolibman. ham ko'rdim. Давай, otishamiz ham. Biz ham bir-birimiz bilan otishamiz, Muhammad Ali. Ha. Aka, men uzoqdan otyapman. Man bitta odam bilan kelyapman. Va uni uzoqdagilar. Kelimi qarang. Bu hali endi hozir o'ynashni boshladim bu Bu o'yinni. aka beshta, oltita, oltita odam o'ldi. Ana, hali yaxshi o'ynamayman. Lekin o'ynalaman Bu hozircha. yettita. Shattayu. Hozir to'xtab turasizlar. Zo'r akalar. Mana endi hozir ovoz yozishni boshlaymiz. Hop, mana video. Kesib turadi, просто ovoz yozolmay qoldi, o'chib qoldi. Ronaldo o'tyapti. Baqirmasdan. Mana uzr akalar, endi bosolmay qoldik. Mana akalar, like, obuna bosinglar. O'tgan videomiz ham atigi 60 marta ko'rilibdi va laykimiz ham 3 dona bo'libdi. Ikki o'yindan keyin Hasan. Ukam o'ynamayman, agar obunachilarimiz 100 ta layk yig'masa o'ynamayman. Xafa bo'lyapti, tushunadi. Voy. Akajonlar, like bos, Yig'aylik. Like bosmasalar o'ynamayman. Man to'g'risi zerik. Zerikmadim. Yaxshi ko'raman video olish. Aka, o'yin tugadi. Ket. Man To'xta. ketdim, narsa ochaman. Mana men ochdim. Ketdi akalar. Ochdi. Musor yog'i tushdi. Ey aka, qarang. Ketdi. Yana pastroq. Ketdi, o'yin boshlandi. O'yinga bosamiz. Aka, o'yinga kiryapmiz. Akajon, yangi avtomat oldim. Biz ham yaxshilar bor. Biz ham hozir kirdik akalar. Voy. Sal Hop. ukam ketib qoldida. Akalar, ukam ketib Sal qiyinroq o'yin ekan, sizlarga ham maslahat beraman. O'yin oxirida o'zi rasmini ko'rib olasizlar. Muhammad Ali mani otdi. Cristiano Ronaldo'ni. Otdim Cristiano'ni. Voo! Aka, zo'r o'lchayapman. O'lchashim 5. 5 bahoga o'lchayapman. Va, yo'q, o'ynalmayapti. Hozir bitta kill qildi. Akalar, Ukam ikkita kill qildi. Maktabga borib sal o'ynalmayapmiz akalar. Zo'r video kech chiqadi. Sal maktabga borib kelyapman. Akalar ham. Maktabga borib anaqa olyapti. Yaxshi o'yin ketdi. 6 ta kill, 5 ta kill. Oltita killmi sizniki? Yo'q, e. Oltita killmi? Sana ketdim. Aqliga ketdi, 4 ta kill qildim. Hayoli. Beshta kill. Voy, aka, otmang. Man soatma 7 ta kill qildim. Bitta Voy, qizni balami. O'ldirdi. Kirishimga Ronaldo o'ldirdi. Voy, bitta zo'r gap. Man yaxshi. Man kompyuterda olib turardik. Kompyuter zaryad yo'q ekan hozir. O'shaning uchun hozir zaryadga qo'yib qo'yganman. Noutbukda olamiz. Xudo xohlasa, Aka, pul yig'ib kompyuter olishga harakatdamiz. Ukam bilan birga bitta Akajonlar, kompyuter olamiz. Sal uzunroq aytmoqchiman, man rasmimni akaman qilib. Jonim. Bu aka nima aka? Man bilan hali man yaxshi o'ynamayman akaman. Chunki hozir kirib o'ynashni boshladik biz. Voy. Aka, maniki beshta kill bo'ldi. Man muska bittasi bo'ldi. Vo. Vo o'ldirishini. Voy, yaxshi. Akajon. Man 9 ta kill qildim, sanchi, Muhammad Ali? 9 ta kill, maniki 5 ta kill. Sal akani biz uncha o'rganmaganmiz, akajonim o'rganyaptilar. Ana, Man yaxshi o'ynaganman. Hop. O'ynagan ekanlar sal akami. Bir marta o'ynab ko'rdim. Bu aka 40 metr uzoqlikda odamni o'ldirdi. Yaxshida. Bu. Ha. Va. 12 ta kill qildim. Sanchi 6 ta kill qilibsan-a? Qimillab-qimillab o'ynasang, o'ldirish odam ehtimoli kam bo'ladi. Hop, 14 ta kill qildim. Voy! Akajonlar, sal anaqa bugun bo'lyapman. O'yindan chiqib kelmoqdaman. Hozir ukam chiqib ketib qoldi. Hozir boshqatdan kiradi. Sal o'yin chiqarib yubordi mani. Error chiqib chiqib ketib qoldi ukam. Bosib yuboribdan chiqib ketishdi. Otib turgan odam. Hozir akajonlar, xafa bo'lmaymiz, man kiryapman. Kirdim akajonlar. Yaxshi. Kiryapman. Kirdim. Akajon, kirdim. 5 ta kill yaxshi otishni o'rgan. Otishni o'rgan. Ha, Akajon, nega agar sizlar biz bilan o'ynamoqchi bo'lsanglar, like bosinglar. 100 ta likedan keyin друзья tashlasanglar, olib birga o'ynaymiz. Aka, man 5 ta odamga o'zim chiqyapman, qarshi yordam berib yuboring. Ukam apa o'lyapti. Ikkisi like yig'olmaydi obunachilari. Obunachingiz yig'olmaydi umuman dedi. Man obunachilarim unaqa emas dedim. Yig'adi dedim. Hozir obunachilar uyaltirib qo'ymaysizlarmi ish qilib? Yig'ib beringlar endi. Ukam oldida uyaltirib qo'ymanglar akalar. 200 dona like. Keyin aka o'yinlaringni o'ynaymiz. Hop, mana hozir pastda. Oh. Voy akajon, arqadan otib qo'yishadi. Aka, Voy, bitta. o'yin tugab qoldi. Uchinchi o'rinda. Man yangamni qochiryapman. Sama, va. Qayerda bo'lamiz aka? Bitta. Qayerda bo'lamiz aka? Yaxshi pul olamiz. 1000 ta yig'ilib bop bilan bitta otamiz. Osonroq. Aka, man zo'rdan. Yaxshi, raqobat. Aka, man zo'rdan oldim avtomatni, kiringda ko'ramiz. Ko'rasiz. Qo'limdagi avtomat. Yomon kuchli. Voy aka. Otishini. O'yin boshlandimi? E, aa. Man ko'rmadim. Keyin oldin boshlangan. Va, yaxshi Sal o'ynaydiganlar akam bor. bilan hazilkashroqman. E'tibor bermaysizlar. Shunaqa bo'lamizda biz. Hozir kashak ekan. Mana shu odamlarni ko'p o'ldiryapman, alamini olyapti endi. Yaxshi, o'ldirib bo'ldim akalar. Akajon. Shu o'yindan 3 minut qolibdi. Shu o'yinga 200 dona like yig'ishmasa, men odamlardan rozi bo'lmayman. Hazillashib gapirib yubordi. Adashib ketib qoldim, boshqa narsa demoqchi. Shu yerda 200 ta like yig'ishmasa, men o'yinga qaytib kirmayman. Akam o'zlariga stipendiya qiladi. Mana ukam xafa bo'lyapti. Bitta ikkisi like qilinglar. Yig'ib bersanglar, ukam yana o'ynaydi. Davom etaman, akalar, davom etaman. Xursand bo'ladi akalar. Biz shuni orqasidan yaxshi videolar chiqarishi bizga motivatsiya bo'ladi va yana video chiqarishimizga yordam bo'ladi, motivatsiya bo'ladi. Akajon, meni o'ldirib qo'ydingiz. Shanba. Hop, mana o'ynayapmiz. Hop. Xudo xohlasa kompyuter olaman man. O'shanda kompyuterda o'ynayman. Akam to'g'ri aytyaptilar, kompyuter olmoqchilar. O, mana. Ular ikkita kelsin. Kel, keldi, boy keldi, boy kelsin. Kel, arqadan kelish yo'q. Qani, qani, qani. Obunachilarimiz endi Muhammadali. Akajon, 10ta obuna, 10ta odamga o'zim qarshi chiqdim. Voy. Voy. Akajon. Davay, bitta obuna va like bizga yana bitta video degani. Motivatsiya. Motivatsiya ili akalar. Endi haddidan oshdi. Endi ham haddidan. Hop. 1,5 minutdan ko'proq qoldi hozir. 2 minut. Jondigini uryapti. Sal akam bilan o'ynaganmiz o'yinni. Aqamga kelishdi. 10 ta kill qildim. Hop. Undan oldingi videoyimizda ham shuni oddiy 3 ta like bilan hozir 60 ta video ko'ribdi. 60 ta odam ko'ribdi. Ukam xafa bo'ldi. Aka, shuni obunachilarimiz bizni yomon ko'radimi? Bunaqa obuna ham bo'lmabdi hech kim. Obuna va like bossanglar, katta kontentlar 1 soat, yarim soatlik qilib chiqaramiz videolar. Bu ozgina, eng ko'pi 20 minutlik qilib chiqaryapmiz. Keyin yarim soatlik shunday videolar qilib chiqaman. Hozir sal 30 minut. Akajon, meni o'tib qo'ydingiz. Yo'q, hamma deng. Mayli. Voy. Aka. Hamma kuchukada deysan. Bo'ldi, hozir mana keyingi videoda ukam chiqadi. Agar shu 200 like yig'ilmasa, ukam chiqmasa kerak. Xafa. Yaxshi. 3ta odam o'ldirdim bittada. Ana ukammi? Ukam emas. Mana ukam. Ukam o'ldirib qo'ygan nima? 13 sekund qoldi. 16 ta kill qilibman men. 16 ta kill men sal sekund. Sal kasra. Akalar, 1 sekund o'yinimiz tugadi. Endi videoni yonimga kel Muhammadali, yonimga. Xayrlashamiz. Akalar. Kel, mana. Ana. Xayrlash. Xayr akalar. Hammaga xayr. Keyingi videoda ko'rishguncha. Xayr.